O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi 2015-yil 11-noyabrda qabul qilgan 326-sonli yo'riqnomada faqat O'zbekiston iqlim sharoiti talablariga to'la javob beradigan metal gaz balonlari ishlatish ko'zda tutilgan. Bundan tashqari metan gaz to'ldiriladigan balonlarni har 3 yilda ko'rikdan o'tkazish, ulardan 15 yil foydalanish yoki 15 ming marta to'ldirish mumkinligi yaqqol ko'rsatib o'tilgan. Lekin bugungi ko'rsatuvimizga mavzu bo'lgan jihat shuki, olib borilayotgan tushuntirish ishlariga qaramasdan ko'pchilik haydovchilar nafaqat o'zlari, balki o'zgalar hayoti uchun xavfli bo'lgan texnik nosoz hisoblangan kislorod yoki kapron qoplamali metan gaz balonlaridan foydalanib kelishmoqda. Bugungi kunda gaz balonlari keng tarqalgan texnik vositalarga aylanib ulgurdi. Texnik nosoz bo'lgan gaz balonlardan nafaqat avtotransport vositalarida, balki xonadonlarda ovqat tayyorlashda ham keng foydalanish afsuski urf bo'lmoqda. Va respublikamiz hududida avtotransport vositalariga o'rnatilgan gaz balonlarining portlash holatlari haqida tez-tez eshitmoqdamiz. Aslida avtotransport vositalariga o'rnatilgan gaz balonlarining portlashiga nima sabab bo'lmoqda? Ushbu holatlarni oldini olish bo'yicha qanday profilaktik ishlar amalga oshirilishi lozim? Aynan hozirgi lavhamiz shu haqda. Bizga ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2015-yil 11-noyabrdagi siqilgan tabiiy gazda, suyultirilgan neft gazida yoki dizel va gazsimon yoqilg'i aralashmasida ishlaydigan transport vositalarining xavfsizligi to'g'risida umumiy texnik reglamentni tasdiqlash haqidagi 326-sonli qarori bilan avtotransport vositalariga o'rnatilgan gaz balonlaridan qanday foydalanish lozimligi belgilab berilgan. Mana gaz balonlarini sinovdan o'tkazish laboratoriyasidamiz. Bugungi kunda ayrim hollarda mana shu transport vositalariga o'rnatilgan siqilgan tabiiy gazda moslash uchun o'rnatilgan gaz balonlarining portlash holatlari kuzatilmoqda. Shu maqsadda Jizzax viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan STG1 siqilgan tabiiy gazda ishlash uchun mo'ljallangan gaz balonlar ro'yxat shakllantirilib, ushbu transport vositalari viloyatdagi maxsus sinov laboratoriyalaridan sinovdan o'tkazilmoqda. Biz bilamizki, mana shu bu sinov laboratoriyasidan 300 atmosfera bosimida sinovdan chiqqan gaz balonlar foydalanish uchun yaroqli hisoblanadi. Gaz balonlarning yaroqlilik muddati 15 yilga mo'ljallangan. 15 yil ichida har 3 yilda mana shunday sinov laboratoriyasida suv bosimida 300 atmosferagacha bosimda sinovdan o'tkaziladi. Har bir gaz balonning belgilangan massasi bor. Agar o'sha massadan 5%gacha kam bu miqdorda chiqadigan bo'lsa, o'sha gaz balon yaroqsiz hisoblanadi. 2010-yildan beri avtomobillarga balon, gaz balonlari o'rnatish, ularni sinash faoliyati bilan shug'ullanib kelamiz. Gaz balonlarni sinash faoliyatini Vazirlar Mahkamasining 326 qarori bilan tasdiqlangan reglamentga asosan olib boramiz. Ushbu reglamentda belgilanishicha gaz balonlar, metan gaz balonlari 3 yilda bir marta sinovdan o'tkazilishi kerak. 3 yilda bir marta ishchi bosimidan 1.5 barobar ko'p bo'lgan, ya'ni ishchi bosimi 200, sinov bosimi 300. 300 atmosfera bosimi ostida gidrosinov, ya'ni suv bilan tekshiruvdan o'tkaziladi. Bunda gaz balon yaxshilab yuviladi, tozalanadi, ichidagi neft qoldiqlaridan tozalanadi, tashqi qismlari yaxshilab yuviladi va tashqi deformatsiyasi mavjudligi tekshirib ko'riladi va ichiga 300 davleniya bilan suv bosim beriladi. 3 minut davomida o'sha davleniyani chidab bersa balon yaroqli bo'ladi. Bundan tashqari pasport ma'lumotlariga ko'ra balon mos yoki mos emasligi tekshiriladi. Pasport ma'lumotida ichidagi sig'imi 100 litr, 80 litr yoki 150 litr belgilangan bo'ladi va og'irligi bo'ladi. Mana shu narsalar solishtiriladi. Mos bo'lsa, bu balonlar yaroqli deb topiladi va avtotransport foydasiga keyinchalik foydalanish uchun o'rnatib beriladi. Mana oxirgi kunlarda 150 litr hajmdagi balonlar portlashi ko'p bo'lyapti. Bular Isuzu mashinalariga zavod tomonidan o'rnatilgan. Bu balonlar Italiyaning Faber markali balonlari bo'lib, zavodda o'zida o'rnatilgan. Zavod bunga foydalanish muddatini 20 yil deb bergan, lekin Vazirlar Mahkamasining 326 qaroriga asosan 15 yil davomida foydalanish kerak. Haydovchilardan shuni iltimos qilib qolamanki, foydalanayotgan avtotransport vositalarining balonlarining sinov muddatini, yaroqlilik muddatini qaytadan bir ko'rib chiqsin. Muddati o'tib ketgan balondan foydalanish hayot uchun xavfli va sinovini ham o'z vaqtida o'tkazilishi kerak.
Ayniqsa boshida metanga mashinalarga metan o'rnatilishi boshidagi kompaniyada o'rnatilgan mashinalarda balonlar eskirib qolgan. Ya'ni 2010-2008 yillardagi gaz balon o'rnatganlar juda ehtiyot bo'lish kerak. Bular gaz balonlarini yangisiga almashtirish kerak. Agar yaroq muddati tugagan bo'lsa. Mamlakatimizda so'nggi yillarda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash tizimini takomillashtirish sohasida keng qamrovli tashkiliy amaliy ishlar amalga oshirilmoqda. Shu bilan birga ko'rilayotgan chora-tadbirlarga qaramasdan o'limga olib kelgan yo'l transport hodisalarining soni hali ham yuqori bo'lib, avtomobil yo'llarida xavfsizlikni ta'minlash tizimini tubdan isloh qilish zarurligini ko'rsatmoqda. Jumladan, yo'l infratuzilmasini harakat xavfsizligini ta'minlashning zamonaviy talablariga to'liq muvofiqlashtirish, ushbu sohadagi qoidabuzarliklarning barvaqt profilaktikasiga yo'naltirilgan samarali tizimni yo'lga qo'yish, shuningdek, inson omilini istisno qiluvchi raqamli texnologiyalarni keng joriy etish talab etilmoqda. Yuqoridagilarni hisobga olib, joriy yilning 4-aprel kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidentining avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Ushbu qarorda Ichki ishlar vazirligi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, Toshkent shahar va viloyatlar hokimliklari bilan birgalikda transport va piyodalar oqimi piyodalar bilan bog'liq sodir etilgan yo'l transport hodisalarini tahlili asosida tumanlar va shaharlardagi aholi gavjum hududlarda piyodalar o'tish joylariga piyodalar boshqaradigan svetoforlarni o'rnatish belgilab berilgan. Ushbu qaror ijrosi sifatida bugungi kunda viloyatimiz hududida ham ana shunday piyodalar tomonidan boshqariladigan svetoforlar soni ortib bormoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining joriy yil 4-aprel kunidagi avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 190 sonli qarori qabul qilindi. Ushbu qarorning asosiy maqsadlaridan yana biri aynan o'sha tuman shahar markazlari hududida aholi gavjum joylarda piyodalarni o'tish joyini, ya'ni tartibga solingan svetoforlarni ular xavfsizligini ta'minlagan holatda o'sha piyodalar tomonidan boshqariladigan svetoforlar o'rnatish masalasi ko'zda tutilgan. Mana bugun ushbu qaror ijrosi sifatida Jizzax viloyati Shorir Rashid tumani hududidan o'tgan, ya'ni tuman markazidagi Uchtepa dahasi hududidan o'tgan TUR-R38 avtomobil yo'lining 11-kilometriga ham aynan mana shu piyodalar tomonidan boshqariladigan tugmali svetofor o'rnatildi. Albatta ushbu olib borilayotgan amaliy tadbirlar kelgusida mana shu piyodalar ishtirokida sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olishga xizmat qiladi. Bizga ma'lumki, xalqaro ahamiyatga ega M39 Toshkent-Termiz avtomobil yo'li Jizzax viloyati hududidan o'tgan bo'lib, ushbu yo'l respublikamiz viloyatlarini o'zaro bog'lab turuvchi ko'prik desak mubolag'a bo'lmaydi. Ushbu avtomobil yo'lidan har kuni bir tomonlama 28 mingdan 30 minggacha transport vositalarining harakati kuzatiladi. Biroq so'nggi vaqtlarda uzoq masofadan harakatlanib kelayotgan haydovchilarning charchoqlik alomatlari bilan rul boshqaruvida uxlab qolishlari, natijada mudhish yo'l transport hodisalari yuzaga kelayotgani barchamizga sir emas. Jizzax viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan ana shunday haydovchilarni rul boshqaruvida uxlab qolmasliklarini oldini olish maqsadida yana bir yangilikka qo'l urildi. Endilikda viloyatimizning G'allaorol tumani hududidagi Sangzor 15 blokpostida haydovchilarni ogohlikka chorlab turuvchi ovozli moslama o'rnatildi. Bizga ma'lumki, xalqaro ahamiyatga ega M39 avtomobil yo'li Jizzax viloyat hududidan o'tgan bo'lib, ayniqsa yozgi kunlarda ushbu yo'ldan harakatlanib kelayotgan transport vositalari haydovchilari dovon qismidan tushishda va dovon qismiga chiqish vaqtlarida charchoqlik alomatlari bilan rul boshqaruvida uxlab qolish holatlari va buning oqibatida o'sha mudhish yo'l transport hodisalari sodir etilishiga sabab bo'ladi. Endilikda Jizzax tajribasi sifatida mana shu M39 avtomobil yo'lining 1013 kilometrida
vaqtincha Sangzor 15 blok post tashkil etilgan bo'lib, ushbu blok postda 24 soat yo'l patrul xizmati xodimlarining xizmati tashkil etilgan. Bugungi kunda boshqarmamiz tomonidan mana shu haydovchilarni ogohlikka chorlash hamda charchoqlik alomatlarini va rul boshqaruvida uxlab qolishliklarini oldini olish maqsadida ko'rib turganingizdek, ushbu blok postga ya'ni audio yozuvli haydovchilarni doimiy 24 soat ogohlikka chaqirib turuvchi moslama o'rnatildi. Va albatta ushbu postdan harakatlanib o'tayotgan haydovchilarga ushbu ovoz chiqarish moslamasidan ularga audio yozuvli ogohlantirish ma'lumotlari berib boriladi. Albatta ushbu olib borilayotgan tadbirlar kelgusida mana shu sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olishga albatta xizmat qiladi. Viloyat yo'l harakat xavfsizligi va xalq ta'limi boshqarmasi bilan hamkorlikda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 26-apreldagi ta'lim muassasalarida yo'l harakati qoidalari targ'ibotini kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 212-sonli qarori ijrosi yuzasidan 2021-2022 o'quv yili yakuni bilan Jizzax viloyatida umumiy o'rta ta'lim maktablari o'quvchilari o'rtasida yashil chiroq musobaqalarining viloyat bosqichi bo'lib o'tdi. Tadbir Jizzax shahar markazida joylashgan 10-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida tashkil etildi. Ushbu musobaqaga viloyatning barcha tuman va shahar xalq ta'limi bo'limlari sharafini himoya qilgan jamoalar ishtirok etdi. Dastlab tadbirning rasmiy ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Musobaqa qizg'in tus olib, jamoalar dastlab safda yurish tayyorgarligi, piyodalarning vazifalari va harakatiga oid sinovlar, yosh velosipedchilar musobaqasi, yosh tartibga soluvchi sinovi, choraha maketini yasash, birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatish, yo'l harakati qoidalari bo'yicha imtihon sinovlaridan o'tdilar. Hakamlar tomonidan musobaqa ishtirokchilarining sinovdan o'tganliklari xolis baholab borildi. Tadbir so'ngida musobaqada ishtirok etgan jamoalarning to'plagan ballari hisoblab chiqilib, g'olib jamoalar aniqlandi. Ushbu yashil chiroq musobaqasida Paxtakor tumanining Alanga jamoasi 3-chi o'rinni, Do'stlik tumanining yosh targ'ibotchilar jamoasi 2-chi o'rinni va 1-chi o'rinni Jizzax shahrining 3-chi Renessans jamoasi egalladi. Shuningdek, musobaqa g'oliblari viloyat yo'l harakati xavfsizligi va xalq ta'lim boshqarmasining diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Albatta, har yili tashkil etilayotgan va an'anaga aylangan musobaqa o'quvchi yoshlarning yo'l harakat qoidalarini puxta o'zlashtirishlarida muhim ahamiyat kasb etadi. Yo'l transport hodisalarini oldini olishda albatta targ'ibot va tashviqot ishlari muhim ahamiyat kasb etadi. Soha xodimlari tomonidan doimiy ravishda ta'lim muassasalarida, mahallalarda va korxona tashkilotlarida doimiy ravishda amaldagi yo'l harakat qoidalari va unga kiritilayotgan qo'shimcha va o'zgartirishlarni aholi e'tiboriga yetkazib kelinmoqda. Chunonchi shu kabi targ'ibot uchrashuvi Milliy gvardiya o'quv markazidagi tinglovchilar ishtirokida bo'lib o'tdi. Mana bugun O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Jizzax mintaqaviy o'quv markazida ta'sir olayotgan tinglovchilar uchun Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi matbuot xizmati tomonidan yangi tahrirdagi yo'l harakat qoidalari batafsil tushuntirib o'tildi. Tinglovchilar tomonidan o'zlarini qiziqtirgan savollariga to'liqligicha javob oldilar. Bu kabi tadbirlarni tashkil etishdan maqsad Milliy gvardiya tizimida xizmat qilayotgan harbiy xizmatchi xodimlarning yo'l harakat qoidalariga rioya qilishi hamda turli xil baxtsiz hodisalarni oldini olishdan iboratdir. Tadbir davomida so'zga chiqqanlar bugungi kunda soha xodimlari tomonidan yo'l transport hodisalarini oldini olish bo'yicha viloyatimizda olib borilayotgan ishlarni alohida ta'kidladi. Har bir inson hayoti davomida qancha xatoliklarga yo'l qo'yishi va ularning oqibatlari nimalarga olib kelishligini hech o'ylab ko'rganmikan? Degan savol ko'pchilikda tug'ilsa ajab emas. Shu o'rinda insonlarning hayotida eng muhim qonun qoidalardan biri bu albatta harakatlanish xavfsizligidir. Yo'l qoidasi umr foydasi. Bu naqlni ko'p bor eshitganmiz. Biroq unga amal qilishga kelganda esa negadir qonun qoidalarini chetlab o'tamiz. Olib borilayotgan shuncha sa'y harakatlarga qaramasdan hamon yo'llarimizda ayanchli yo'l transport hodisalari sodir bo'layotgani kimning aybi? Yo'l harakati qoidalariga bepisandlik bilan qarayotgan
haydovchilarning emasmi? 2022-yilning 4-iyul kuni soat taxminan 7:30lar atrofida Yangobod tuman hududidan o'tuvchi Tor R34 Jizzax Ravot Zomin Sabot Xavos avtomobil yo'lining 91-kilometrida 1997-yilda tug'ilgan Jizzax viloyati Zardor tumanida yashovchi haydovchi boshqaruvida bo'lgan Damas rusumli avtomashinasini Qo'shqon pastki chaqir yo'nalishi bo'yicha boshqarib ketayotib, yo'l boshqaruvida uxlab qolishi natijasida qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib kelayotgan 1999-yilda tug'ilgan Jizzax viloyati Yangobod tumani Balanchaqir qishlog'ida yashovchi haydovchi boshqaruvida bo'lgan VAZ-2106 rusumli avtomashinasini yo'liga chiqib ketishi natijasida yo'l transport hodisasi sodir qilgan. Natijada Damas rusumli avtomashinasi salonida bo'lgan 1987-yilda Zarbdor tumani Oybek mahalla fuqarolari yig'inida yashagan yo'lovchisi olgan tan jarohati bilan voqea joyida vafot etgan. Avtomashina haydovchisi esa og'ir bosh miya jarohati, bosh miya lat yeyishi Chap tepa suyagi botib sinishi tashxisi bilan tuman kasalxonasiga yotqizilgan. Ha, yuqoridagi lavhalardan ko'rinib turibdiki, o'sha muhim emas deb bilgan bir soniyalik xatoingiz qanchadan qancha oilalarga tashvish, g'am keltirishini bir o'ylab ko'ring. Aziz muxlis, bugungi ko'rsatuvimizdan o'zingizga xulosa chiqaring. Birgina yo'l qoidasiga amal qilmaslik oqibati nimalarga olib kelishini yodingizdan chiqarmang. O'z orzu maqsadlaringizni, oilangizni, eng muhimi, jondan aziz farzandlaringizni ko'z oldingizga keltiring. Sizning xatoingizni deya kimlardir aziyat chekishiga yo'l qo'ymang. Buning uchun yo'l qoidalariga amal qiling. Yo'llarda harakatlanar ekansiz, ogoh bo'ling odamlar, ogoh bo'ling.